Ko'p mijozlarimiz kutayotgan batareyalarimiz yetib keldi. Ba'zi bir modellarimiz tugab qolgan edi. Hozir hammasi to'liq kelgan. Ko'rsanglar bo'ladi. Hop, Huawei, Tecno, Oppo, Vivo, Redmi, Realme, Samsung hamma modeli, iPhone'ni ham hamma modeli kelgan. 5S dan boshlab iPhone'larimizni 16 Pro Max gacha bor. Hozirgi kunda bozorda yo'q bo'lgan model 13, 13 ga ham batareykamiz kelgan. Mana batareykalarimiz iPhone'larniki 11 Pro Max, 12 Pro'lar tugab qolgan edi. Mana ko'ryapsizlar batareykalarimizni. Bni 56, bni 62, bni 5K, bni 5 G 6S, mana eng ходовой modellar bor. Soni cheklanmagan, qancha desanglar shuncha yetkazib beramiz. Batareykamiz nomer 1, eng zo'ri. Lekin rostdan ham og'ir ekan boru.